Mana aka ishga tushirdik, hozir tepaga yaqin 1 kilometrga qo'shamiz hozir. Xalos haydadik hozir mana aka. Mana suyimiz chiqdi. 1 kilometr oshiqqa haydadik. Shilaylarimizni yorib verdi mana aka. Ha, gidrana mana aka egizada otyapti aka. 2 joydan qo'yganmiz zadushkani. O'shanda ham mana aka suv sig'mayapti turbaga. O, egizda bolalar mana aka o'ynayapti suni. Suv zo'r, gap yo'q suvning chiqishiga. Вообще ham gap. Dehqonchilar mo'l ko'l bo'lsin. Nasos yetkazib kelganlarga ham rahmat. Olib kelganlarga ham rahmat. Yengillik qilganlarga ham rahmat. O'sha Qo'qonlik Hasanboyga ham rahmat. Alloh. Bizga ham rahmat.